Салон дуслар, шубу видеомызу оркали, джинси алоқа эркеклер учун кандай фойдасы келтіріші мүмкін. Ушбу мазуны көріп отамыз. Каналымыздагы видеолар яна да сфатлирок болу үшін каналға обуна болейін, лайк болшыны унутмайын. Джинси мұнасабатлар хар бір эркек хайотыда катта рол ойнайды. Чүнкі бі уларның джисмани ва рухи мазанаты асосыдыр. Uzoq vaqt davomida foyda va zarar o'rganish predmeti bo'lib kelayotgan yaqinlik erkak organizmiga quyidagicha ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Birinchisi, reproduktiv funksiyani yaxshilaydi. Muntazam jinsiy aloqa urug' sifatini oshiradi va shu bilan urug'lantirish ehtimolini oshiradi. Yoshlikni uzaytiradi. Erkaklarda yaqinlik davomida faol ravishda testosteron ishlab chiqariladi. Bu gormon mushak to'qimalari va suyaklarni mustahkamlaydi. Prostata, mayaklar faoliyatini yaxshilaydi va qarishni sekinlashtiruvchi modda almashinuvi jarayonlariga start beradi. Prostata kasalligini oldini oladi. Bundan tashqari, jinsiy funksiya buzilishi uchun yaxshi profilaktika chorasi sanalar ekan. Shaxsiy bahoni oshiradi. Bunda yaqinlik sifati muhim rol o'ynaydi. Erkak kishi ayolni qoniqtirayotganini bilganida, u o'zini haqiqiy erkak kabi his qiladi. Boshqalar bilan taqqoslanganida o'zini g'olib sanaydi. Bu nafaqat o'ziga bo'lgan ishonchini kuchaytiradi, balki testosteron darajasini ham oshiradi. Qon tomiri va yurakni mustahkamlaydi. Jarayon davomida yurak urishi tezlashadi. Intif ishlaydi va shu tariqa shug'ullantiriladi. Olimlar fikriga ko'ra, haftada 3 marta jinsiy aloqada bo'lgan erkak insult yoki yurak xurujidan 2 barobar kamroq aziyat chekar ekan. Immunitetni ko'taradi. Jinsiy aloqa immunoglobulin A ishlab chiqishiga hissa qo'shadi. Bu modda organizmga infeksiyalarga qarshi kurashishda yordam beradi. Faqat buning uchun munosabatlar muntazam va bitta ayol bilan bo'lishi kerak. Videomizni qoyasiga yetib, videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.